Our lesson today is lesson 89. And the topic of today's lesson is for sale. As usual, we'll start with the new words and expressions, so please read after me, okay? Number 1, believe. Believe. Number 2, may. May. Number 3, how long. How long. Number 4, since. Since. Number 5, why. Why. Number 6, sell. Sell. Number 7, because. Because. Number 8, retire. Retire. Number 9, cost. Cost. Number 10, pound. Pound. Number 11, worth. Worth. Number 12, penny. Penny. Xo'sh, arkadaşlar, yuqorida so'zlarning o'qilish ahvoli, yangi so'zlarning endi biz ma'nolari bilan tanishib chiqsak, qarang. Number 1, believe. Ishonish degan gap bu. Masalan, I believe you desak, men senga ishonaman degan bo'ladi. Agar sen menga ishonamsan demoqchi bo'lsak, qanday so'raymiz? Do you believe me? deb so'raymiz, okay? Number 2, may. Bu bir imkon fe'l. Masalan, bo'lish degan ma'ni anglatadi, so'z ma'nosi. Savdoshlarning yodida biz imkon fe'llarni can o'rgangan. Masalan, can you help me degan jumlada qanday siz menga yordam bera olamsiz degan gap bu. O'sha yerdagi can degan bir imkon fe'ldi. Can you desak shu, siz menga yordam bera olamsiz yoki bunday qila olamsiz degan savol bo'ladi bu. Qisqasi, can degan bir imkon fe'l ma'nosi qila oladigan degan ma'nosi bor. Hamda bugun o'rganayotgan ma'no may qandaq buni bir imkon fe'l dedik hozir. Masalan, buning ishlatilish o'rni nima deganda, qarshi tarafning ruxsatini olganda ishlatiladigan bir imkon fe'l. Masalan, bir misol olay. May I sit down deb so'rasak, masalan, o'ltirsam bo'lamdi degan gap. Demakchi, qarshi tarafning shu ruxsatini olganda, ya'ni o'zimizning o'ltirishimizga ruxsat qilishini so'raganda, shuni ishlatamiz. May I sit down deb. Agar qarshi taraf yes, you may desam bo'ldi, o'ltirsangiz bo'ladi degan bo'ladi albatta. Okay? Ya'ni ruxsatni bildiradigan bir imkon fe'l deb tushunsak bo'ladi. U canni qila oladigan, qila olmaydigan deb tushunsak, ma'no qanday? Ruxsatni bildiradigan imkon fe'l deb tushunsak bo'ladi. Okay? Can, may deganlar har ikkisi imkon fe'llar qisqasi. Okay? Mayning ishlatilishi shu. Hamda buni birinchi oy, ikkinchi oy, uchinchi oy, to'rtinchi oy, beshinchi oydagi 12 oyning ichidagi 5-oyni mayda uninglar almashtirib olmaydi, jumi. Okay? Number 3, how long. Bu söz ma'nosi bo'yicha tushunsak, qanday uzun degan gap, amaliyotda shu qancha uzun degan ma'nosi bor. Masalan, siz bu yerda yashag'ili qancha uzun bo'ldi deganni qanday so'raymiz? How long have you lived here deb so'raymiz. Bu yerga have bilan lived degan ikki so'zdan bilyapsiz. Bu hozir kutgan zaman, demakchi sizning bu yerda yashag'ingiz qanchalik bo'ldi, hozir qadar degan ma'no chiqdi bu. Qisqasi, how long degan qanday? Qancha uzun degan gap. Okay, 4-chi so'z since. Bu din e'tiboran degan gap. Masalan, din buyon, masalan, falon vaqtdan buyon, piston vaqtdan e'tiboran degandek-ku. Masalan, savolga o'zimiz javob bersak, masalan, I have lived here since, masalan, 2015 desak nima bo'ladi? Men bu yerda 2015-yildan buyon yashayapman yoki yashab keldim yoki yashadim degandek-ku. Men so I have lived here since 2015. Yoki mening bu yerda yashaganim shu 2015-yildan buyon bo'ldi degandek-ku. Okay? Qisqasi since shu vaqtlarning oldiga ishlatildi.
din buyon, din e'tibor degandek ma'nosi bor. Okay, number 5. Why? Bu savol so'zi savolashlarga ma'lum. Nimishqa degan gap bu. Nimishqa, nima uchun? Number 6. Sell. Setish degan gap bu. Setish, okay? Masalan, kitap setish, uy setish, setish, okay? Number 7. Because. Chunki degan so'z albatta nimishqa degan savolni so'raganda javobni qanday beramiz? Shu chunki deb beramiz ku, ha. Why nimishqa bo'lsa, because degan shu chunki bo'ladi, okay? Qolgan tafsilotni dialogni o'rganish jarayonida ko'ramiz. Number 8. Retire. Retire degan pensiyaga chiqish degan gap, okay? Number 9. Cost. Cost degan ma'lum bir narsaga manchqul ketish, tikib ketish degan ma'nosi bor. Masalan, buni amaliy misol olsam mumkin yaxshiroq tushunga bo'ldi. Sizni deb men misoldan birini olay. Masalan, bu narsaga qancha pul ketadi yoki bu narsa qancha pul xarjlaydi deganda işte bir yaga ishlatamiz. Masalan, how much degan qancha pul degan gap bu. Does this masalan car cost desak nima bo'ladi? Bu mashinaga qancha pul ketadi degan bo'ladi. Ya'ni bu mashina qancha pul xarjlaydi degandek-ku. Cost degan unda qisqasi ma'lum bir narsaga qancha pul ketish degandek yoki qancha pul ketish degandek işte bir ma'nosi bor. Okay? How much does this car cost? Number 10. Pound. Bu ikki xil ma'nolik so'z. Birisi ig'irlik birligini bildirganda qadoq degan ma'nosi bor. Masalan, 1 kilo degan qanday 450 yo'q, kechiring, ha. 1 qadoq degan 450 grammga teng. 2 qadoq qancha bo'ldi? 900 grammga teng. Demakchi, 2 qadoq degan hamda 1 kilodan sal ozroq bo'ladi. Qisqasi pound deganning bir ma'nosi mushu, ya'ni qadoq, ig'irlik birligi. 1 qadoq qancha dedik hozir? 450 gram. Yana bir ma'nosi poundniki font sterling. Angliyaning pul birligi bor, xuddi Amerikaning pul birligi dollar bo'lganga o'xshash. Pound degan Angliyaning pul birligi, ya'ni font sterling, okay? Ya'ni ikki xil ma'nosi bor. Birisi qadoq, ig'irlik birligi, yana birisi pul birligi, font sterling. Okay, number 11. Worth. Worth degan avu 9-chi so'z cost degan manchqul ketish degan ma'noni olsa, worth degan shu manchqulga yarash degan ma'nosi bor yoki manchilar qimmatli degandek-ku, işte bir ma'nosi bor. Masalan, how much does this car cost deb so'raganda javobi nima bo'ldi? Masalan, it costs masalan $5,000 desak nima bo'ldi? Uningga $5,000 ketadi degan gap bu. Yoki u $5,000 xarjlaydi degandek-ku. Ma'lumda savolga berilgan javob bu. How much does this car cost? Bu mashinaga qancha pul ketadi? Javob, uningga $5,000 ketadi degandek. Ammo worth degancha masalan manchilar qimmatli yoki manchilar pulga yaraydigan degan ma'nosi bor deb-ku. Buni bunday desak bo'ladi ma'lum. Ma'zurki uningga $5,000 ketadi degan gapni it is worth $5,000 desak bo'ladi. Kimni tushunishmi? Ya'ni agar birisi how much does this car cost deb so'rab qolsa, ya'ni bu mashinaga qancha pul ketadi, bu mashina qancha pul deymiz-ku Uyg'ur tilimizda. Ashta so'rab qolsa, ikki xil javob bersangiz bo'ladi. Birisi it costs $5,000 yoki it is worth $5,000. Okay? Uningga $5,000 ketadi yoki u $5,000 ga yaraydi degandek-ku, yoki u $5,000 qimmatida degandek. Worth degan ishtaroq bir so'z, 11-chi so'z. Okay? Number qolganini dialogda ko'rasiz. Number 12. Penny. Penny degan shu font sterlingninki eng kichik pul birligi, xuddi dollarning eng kichik pul birligi cent bo'lganiga o'xshash. Masalan, qarang, dollarni dollar deymiz-ku. Dollarni dollar deymiz-ku.
demakchi dollarninki eng kichik pul birligi cent bo'ladi. Mavo pound, ya'ni funt sterlingninki eng kichik pul birligi nima bo'ladi? Penny bo'ladi degandekchi. Okay? Dollar, cent, pound, penny. Shunchalik tushunib olsak bo'ladi. Xo'sh, shunda bo'lsa so'zlarninki o'qilish ahvoli va ma'nolari yuqorqidek, ham biz dialogni o'rganamiz albatta. Dialogni o'rganishdan burun oldin bilan biz dialogni o'rganib bo'lib javob berishga tegishli savolni tushunayotmasak bo'lmaydi. Qarang, bu savol nima savol? Why couldn't Nigel decide? Decide degan nima? Savolashlarga ma'lum, agar ma'lum bo'lmasa, mishada o'rganganimiz bo'lib qolsin. Qaror qilish degan gap. Bu couldn't degan nima endi? Ma'lum couldn't degan o'rganib baxmagandiq-ku desangiz, couldn't degan shu can't ninki o'tgan zaman shakli. Yoki mana nimamga do'stimga yozsam buni qarang. Men degandim, ustidagi mana misolni ko'rdingizmi? Can you help me? Siz menga yordam bera olamsiz degan gap bor. Ya'ni can ma'nosi shu imkon ber, qilalash, qilmaslik degan ma'nodagi bir so'zdir bu. Imkon berlar. Unda bo'lsa, shu hozir biz ko'rgan could degan nima bo'ladi desangiz, shu can ninki o'tgan zaman shakli bo'ladi. Yine mesela hozirgi zamonda bo'lsa can deb ishlatamiz, o'tgan zamonda could deb ishlatamiz. Mesela misol olsak qarang, I cannot do it desak, men uni qilolmayman degan gap bo'lamdi. Agar men uni qilolmaydim deb o'tganki zamonni ifodalanmoqchi bo'lsak, I could not do it deb ifodalaymiz degandek. I cannot do it degan hozirgi zamonga ishlatıldi. Ya'ni men uni qilolmayman degan gap. Hozir uni qilolmayman demoqchi. Could-chu hozir degandek canni o'tgan zaman shakli, ya'ni o'tgan zamonga ishlatamiz. Masalan, men uni qilolmagandim degandek ma'nosi olishadi. Endi shu cannot-ni qisqartirib qanday qilamiz odatda? Qarang, can't deb oldik. Bunda qisqartiramiz. Cannot-ni qisqartirib can't deb olamiz. Could not-ni qisqartirib couldn't deb olamiz degandek. Shu demakchi amaliyotdagi mana can't degan shu cannot-ni qisqartirilmasi, couldn't degan could not-ni qisqartirilmasi. Uzun gapning qisqasi can, could deganlar shu imkon berlar, can degan could'ningki, ya'ni asl shakli could degan shuni o'tgan zaman shakli degandek. Hozirgi misolda tushundirgandek. Okay? Xo'sh, shunda bo'lsa, mana jumlani nima tushunsak bo'ladi, mana bu savol jumlani, ya'ni Nigel nimishqa qaror qilamidi degan gapmi? Nigel nimishqa qaror qilamidi deb o'tgan zaman ifodalar o'tida, nimishqa qaror qilamidi deb. Bu savol biz bilib olishga tegishli. Andan keyin darsimizdan mana nimasini temasini tushunatmasak bo'lmaydi. For sale degan nimaga desangiz, setiladi degan gap. Masalan, o'ylarning sirtiga ashaq viviska esib qo'ydi, odatda yoki bo'lmasa bir taxtay sanjib qo'ydi. Masalan, Amerikada yoki Yevropada yoki Kanadada. Masalan, bir o'yin sotmoqchi bo'lsa, uning sirtiga bir taxtaydan birini sanjib, o'ylisiga yoki eshik oldiga taxtaydan birini sanjib, mushu xatni yozib qo'ydi. For sale degani shu setiladi degan gap. For degan uchun so'z ma'nosi bo'yicha tushunsangiz, sale degan shu setish qartilgan. Ism so'zi. Ya'ni for sale degani shu setilish uchun demakchi. Shu o'yning oldida qadab qo'ygan taxtaydan shu bu setilish uchundir demakchi. Işte ma'nosi bu. Uni biz jonliq tilda setiladi deb olsak bo'ladi, okay? Xo'sh, shunda bo'lsa so'zlar va dialogninki biz javob berishga tegishli savoli tushunib oldik. Endi biz qanaqa qilamiz? Tekstga mana dialog kirib ketdi, qarang. Menga agish bir qatim o'qiydigan bo'lgansiz, anamdagi ma'nosini tushuntirmay qarang. Nigel bunda deb boshladi gapni. Good afternoon. Good afternoon. Deb bo'lib, I believe that this house is for sale. I believe that this house is for sale. Desa, Ian, nima deydi? That's right. That's right. Deydi. Bu gapga Nigel nima deb inkas qaytdi? May I have a look at it, please?
May I have a look at it, please? deb so'rasa, Ian nima deb javob berdi? Yes, of course. Yes, of course. deb bo'lib, come in. Come in, deydi. Ondan keyin uyga kirib bo'lgandan keyin Nigel, how long have you lived here? How long have you lived here? deb so'rasa, Ian nima deb javob berdi? I've lived here for 20 years. I've lived here for 20 years. Digante Nigel nima dedi? 20 years. Undas biliksa qarang, 20 years. deb bo'lib, that's a long time. That's a long time. Desa Ian qopib, yes, I've been here since 1976. Yes, I've been here since 1976. Digante Nigel nim dedi, then why do you want to sell it? Then why do you want to sell it? deb so'rasa Ian nim deb javob berdi? Because I've just retired. Because I've just retired. deb bo'lib, I want to buy a small house in the country. I want to buy a small house in the country. Desa Nigel nim dedi? How much does this house cost? How much does this house cost? deb so'rasa Ian nim deb javob berdi? 68,500 pounds. 68,500 pounds. This is Nigel nim dedi? That's a lot of money. That's a lot of money. Dedi. Desa Ian nim dedi? It's worth every penny of it. It's worth every penny of it. Desa Nigel nim dedi? Well, I like the house. Well, I like the house, but I can't decide yet. But I can't decide yet. Baştan qo'shib o'qsaqmi bir butun jumlani? Well, I like the house, but I can't decide yet. deb bo'lib, my wife must see it first. My wife must see it first. Digante Ian nim dedi? Women always have the last word. Women always have the last word. Okay, agar xohlasangiz kayniga yondirib qayta anglab to'xtatib qo'yib agishib o'qib mashq qilsangiz bo'ladi, lekin biz bu yerda yana jiq mashq qilavergili bo'lmaydi. Okay? Unda bo'lsa o'qishimiz shunchalik bo'lsin, endi ma'nosini tushunib boqaylik qarang. Nigel nima deb boshladi dialogni? Good afternoon. Xayrli tushdan keyin yoki tushdan keyinligingiz xayrli bo'lsin degan gap bu. I believe that this house is for sale. I believe degan men ishonaman degan gap. That degan nima bo'lsa, shuningga. Yana nimaga? Kaynidan bir jumlani agashtirib keladi. Endi bugundan boshlab jumlalar oz to'la murakkablashishga boshlaydi savoldoshlar. Ya'ni qo'shma jumlalarni endi asosda boshlab o'tamiz mishadan boshlab. Yine bugünkü ders ameliyatda şu qo'shma jumlalarninki, ya'ni qo'shma jumla deganimiz murakkab jumla, jumlaning ichida jumla. Okay?
Demakchi, qo'shma jumla deganimiz shu, shunaqa agishib keladigan jumlalar. Bo'libmi, that o'ziga bir jumlani agashtirib kelyapti. Nima tushunamiz bu jumlani qarang. I believe that men ishonman shuningga deydi. Nimaga? Kaynidan degan kaynidan agishib kelayotgan jumlani desak, ashuningga ishonman demakchi, qarang. This house is for sale degan nima? Bu uy sotiladi. Ya'ni men bu uyning sotiladiganligiga ishonaman degan gap. Gapni tushunishdi-ku? Men ishonaman deb bo'lib, nimaga ishonaman deydi? This house is for sale. Aşağıdaki that deganing shu o'zining kaynidan agishib kelayotgan this house is for sale degan jumlani aniqlab kelayotgan bir ahvol bor. Buni shunchalik bilib turaylik, buni texnologiya kengaytib so'zlasam, sizni sal qaymoqtirib qoldi. Bu darsni yaxshi tuzilgan kitap, darslik kitap shunga gerçi 1967-yilda tuzilgan bo'lsa-mu, hozirga qadar nimasini dangliqligini yo'qotmagan darslik kitap. Demakchi, endi men nuqtadan boshlab sizni asta-asta qo'shma jumlalar, ya'ni mana shunga o'xshaydigan agashma jumlalarga boshlab kirib ketdim. Mana nuqtadan boshlab. Uzun gapning qisqasi, men bu o'yinning setildiganligiga ishonaman degan gap. Okay? Parchalab tushundisam abay degandek. Xo'sh, Nigel aslida boshladi. Masalan, tak ishini chakdi deyli. O'yining egasi shuna ishini chiqqandan keyin albatta ishini chakkadim gap qildi boshda. Tushdan keyinligingiz xayrli bo'lsin deb, men bu o'yini setildi deb bilaman yoki setildi deb ishonaman-ku deb boshladi gapni. Desa, endi deb inkos qaytadi bu gapga. That's right. To'g'ri deydi. Shu aslida shu ishonganingiz to'g'ri demoqchi-ku. Nigel nimdeb savol so'radi. Andin, may I have a look at it, please? May bilan boshlansa nima bo'ladi? Savol jumla albatta. Agar I may bo'lgan bo'lsa, bayon jumla shakli bo'ladi. May I deb imkon ber igining oldiga o'tib qanda savol jumla bo'ladi albatta. Demakchi, may I degan ish men bunda qilsam bo'lamdi deb boshlig'ini ruxsat so'raydigan bir jumla bu. May I deb boshlagan jumla, okay? Nimani qilsam bo'lamdi demakchi? Have a look at it. Uni ko'rib beqishni demakchi. Ya'ni men uni ko'rib baqsam bo'lamdi deganim bu. Please degani shu takalluf bilan, ya'ni Uyg'urchadami qatiruvdimiz-ku biz takalluf gaplarini, masalan, men uni ko'rib baqsam bo'lammi debda asab bo'lgan sizlik sipoya chiqdi-ku, okay? May I have a look at it, please? Men uni ko'rib baqsam bo'lammi deydi. Endi deb javob berdi bu gapga. Yes, of course. Albatta deydi. Of course degan albatta bu. Come in deydi. Kiring. Ya'ni uyning ichida turgan odam sirtdagi odamni uyning ichiga kirishga taklif qilganda nima deydi? Come in deydi. Agar uyning sirtida turgan odam uyning ichidagi odamni chiqing demoqchi bo'lsa nima deydi? Come out deydi. Come in degan shu kiring deydi. Xo'sh, uyga kirib bo'ldi deyli. Nigel nima deydi uyga kirib? How long have you lived here? Bu jumladagi have bilan lived qarabliganda buning hozir bitgan zaman ekanligini bilasiz. Biz necha dars bo'ldi buni so'zlab kelyapqili. Hozir bitgan zaman degan nima? Hozirga nisbatan bitgan, shartga bitgan demakchi. Shundaqla hozirga ma'lum ta'sir bo'lgan ishlar bir sharkat to'g'ri. How long degan qancha uzun degan gap, have you lived degan siz bu yerda yashaganga degan gap, here degan shu bu yerga. Yine siz bir yerda yashagan qanchalik bo'ldi deydi-ku. Okay, hozirga qadar yashab kelgan qanchalik bo'ldi? Yashashni iborat mushishni tutdaginingizga qanchalik bo'ldi demoqchi-ku. Okay? Bu odam texe uydan ayrılmadi-ku, sotmadi-ku texe. Shu hozirga qadar o'sha yerda yashab kelgan qanchalik bo'ldi deydi. Bu savolga endi deb javob berdi. I've lived here for 20 years. Albatta, hozirgi bitgan zamonda so'rgan savolga hozirgi bitgan zamonda javob berdi. I've lived here. Men bu yerda yashaganman for 20 years. 20 yilcha bo'ldi deydi. For 20 years. For degan shu vaqtning oldiga kelib, shu manchalik vaqtcha degan ma'ni bildiradi-ku. Okay?
Nigel nima dedi? 20 years. Bundash belgisi var qarang. Urug'liq deyapti. 20 yil. That's a long time. U bir uzun vaqt degan gap-ku. Long time. Uzun vaqt. Ya'ni 20 yil demakchi bu. That's a long time. U bir uzun vaqt deb deganda in qilib yes. Ura yoki I've been here since 1976. I've been here degan men bu yerda bo'g'ili degan gap since 1976. 1976 yildan buyon deydi. Okay? Ya'ni men 1976 yildan buyon bu yerda bo'ldim degan gap bu. I've been here. Been degan nima edi? BPL'ninki putgan shakli. Bu bir putgan zamondagi jumla. Shuning uchun BPL'ning putgan shaklini ishlatamiz ku. Asl shakli nima edi? BPL albatta. Hozirgi zamonda am, are, is bo'lib keladi. O'tgan zamonda was, were bo'lib keladi. Ammo hozirgi putgan zamonda shu been bo'lib keladi albatta. Ya'ni so'z ma'nosi nima? Ma'nosi BPL'ninki shu bo'lish ku. I've been here degan shu men bu yerda bo'g'ili deydi. Shu 1976 yildan buyon demakchi. Okay? Men 1976 yildan buyon bu yerda bo'lib keldim degan gap bu hozir tutgan zaman. Okay? Desa Nigel nima so'radi? Then undaqda degan gap. Anisa degandek bir so'z bor, then degan. Why nimishqa do you want to sell it? Siz uni sotmoqchi degan gap bu. Do you want to sell it degan shu. Siz uni sotmoqchi? Savol shakli bu why nimishqa. Undaqda siz nimishqa uni sotmoqchi degan gap bu. Okay? Desa Ian nima deb javob berdi? Because I've just retired. Chunki I've just retired. Buni hozir tutgan zaman. Men hali qandaq nim bo'ldim deydi ku, pensiyaga chiqdim deydi. Hozir tutgan zaman, okay? I want to buy a small house in the country. I want to buy degan men sotib olmoqchi degan gap. Yoki men sotib olg'im bor. Nimani? A small house, bir kichik uyni. Qayerda? In the country. Sahroda. Country deganninki davlatdan boshqa yana sahro degan ma'nosi bor. Okay? I want to buy a small house in the country deganni. Mening sahrodan bir kichik uy sotib olg'im bor deydi. Okay? This is Nigel nima deb so'radi? How much does this house cost? How much degan qancha pul degan gap. Does this house cost degan bu uyga ketadi. Bu uyga ketadi degan gap bor. Ya'ni bu uyga qancha pul ketadi demakchi u. Buni bu uy qancha pul deb so'rasak bo'ladi Uyg'ur tilida. Okay? Biz Uyg'ur tilida bu uyga qancha pul ketadi deb o'tmaymiz. Lekin ingliz tilida ishda qanday? How much does this house cost? Albatta, how much is this house desak ham bo'laveradi. Lekin ham the cost nima shunaqa ishlatadi bu jumlada. Okay? Bu uyga qancha pul ketadi deb. Cost ni degan tuqobi yana mancha pul ketish degan ma'nosi bor. Yoki mancha pul hajlash. Bu qancha pul hajlaydi degan ma'nosi bor, so'z ma'nosi qo'yib tushunsak. Ian nima javob berdi? 68,500 pounds. Belga avvalgi L o'xshaydigan belga bilan siziq bor. Shu fond sterlingninki belgisi. Okay? Xuddi dollarning belgisi yoki S ning ustiga bir siziq sizib qo'yganga o'xshash. Okay? Xo'sh 68,500 pounds degan shu 68,500 fond sterling demakchi bu. Okay? Bu gapni olib Nigel nima dedi? That's a lot of money. U bakchiq pulg'o deydi u. U bakchiq pulg'o. Savdoshlar esinglarda bo'lsin. Bu nihoyatda uzun vaqtlarning oldida tuzilgan kitob. Shuning uchun qandaq shu vaqtdagi mol bahosi bo'yicha tushunamiz buni. Okay? Ya'ni 68,500 fond sterling degan shu vaqtlarga nisbatan yomon jiq pul. Okay? Hozir balkim 6,850,000 fond sterling bo'lishi mumkin. Yoki 680,500 fond sterling bo'lishi mumkin. Qanday bo'lsa ishqilib shu vaqtda 68,500 pounds qandaq nihoyatda jiq pul. A lot of money bo'lgan. Şu an Nigel işte deyapti, that's a lot of money. Bu bakchiq pul. Desa, Ian nima deydi? It's worth every penny of it. It's worth degan u yaraydi degan gap. Nimaga yaraydi? Every penny.
har bir shu o'zininki har bir sentiga yoki har bir penisiga deydi qo'ydi. Eng kichik pul birligi dedi bu penini. Demak, har bir punktini yaraydi demakchi. Har bir punktiniga yaraydi. Yine it's worth every penny of it degan bu uning har bir punktiniga yaraydi. Yine bu rasmiy qimmati bor bir o'y demakchi bu. Okay? Desa Nigel nim dedi, well, I like the house. Well deganni savoblar deb tushunib ketdi hozir. Endi nima desam bo'ladi deganda işte bir gap qoldi. Ikkilinib qolganda ishiladigan. Nima deyishni bilamay ikkilinib qolganda ishiladigan bir imliq so'zi deb tushunsak bo'ldi. Well, endi nima desam bo'ladi deb bilib, I like the house. Men uyni yaxshi ko'raman yoki yaxshi ko'rdim. But I can't decide yet. Lekin men can't decide degan qaror qilolmayman degan gap qo'y. Yet. Hozircha. Okay? Texcha hozircha. Demakchi, hamma desam bo'lar, men uyni yoqtirdim. Lekin men hozircha qaror qilolmayman yoki qaror qilolmayman degan gap qo'y. Deb my wife must see it first. Mening ayolim ko'rishi kerak uni boshda deydi. First degan boshda oldi bilan qo'y. Must see it degan ko'rishi kerak. Must degan bir imkon fe'li. Bundamda qilish kerak, bundamda qilish lozim deganda ishlatilgan bir imkon fe'li qo'y. My wife must see it first degan shu qisqasi ayolim boshda ko'rib yiqish kerak deydi. Bu gap qarta nim dedi. Women always have the last word. Ayollar davomli have degan shu qiladi deydi. Nimani? Have ni yamanjiq qiyalar ishlatib savdoshlar. Shu gapning o'ramiga asosan muvofiq tarjima qilamiz degandim bu. Undan sonra the last word deganim o eng oxirgi so'z degan gap. Ya'ni ayollar hamon yoki davomli eng oxirgi so'zni qiladi degandek-ku yoki eng oxirgi qarorni chiqaradi degandek işte bir ma'nosi bor. Have the last word degan shu eng oxirgi so'zni qiladi yoki eng oxirgi so'zni beradi degandek-ku. Okay? İşte tushunsak bo'ladi. Women always have the last word. Ayollar hamon eng oxirgi so'zni beradi yoki eng oxirgi qarorni beradi yoki qiladi degandek. Xo'sh, dialog o'qilishi va ma'nosi yuqorqidek bu hisob emas, yana bo'lsa o'zingiz bir necha qatim o'qib, yodlab, ko'chirib yozib, undan keyin qayta tahlil qilib men deb bergandek qilib olsangiz, undan keyin o'zingizning bilimiga aylandi. Okay? Bundan so'ng savolga javob beraylik. Why couldn't Nigel decide? Nigel nima ishga qaror qilolmadi degan gap bu. Couldn't degani can't ning kiritgan zaman shakli dedi. Can't deganni qilolmaydi shu topda deb tushunsak, couldn't degan qilolmagan ti deb o'tgan zaman ishlatildi. Why couldn't Nigel decide? Yani Nigel nima ishga qaror qilolmadi? Javob: because his wife must see it first. Çünkü onun ayoli, because his wife must see it first. Çünkü onun ayoli oldi bilan uni ko'rish kerak yoki çünkü onun ayoli boshda uni ko'rib yiqish kerak degan gap bu. Okay? Ayoli ko'rishdan burun qaror qilolmaydi. Shu oldidan shu qaror qilishdan burun ayoli boshda ko'rish kerak demakchi u, because his wife must see it first. Okay? Undan sonra dialogning mazmuni shunday savdoshlar. Endi biz nima qilamiz? Tez suratda mashqlarni ko'rib boqaylik issiqda. Hozirgi tushunchaklarimizga asosan 90-darsin lesson 90 ni ko'rsak, nima bo'ldi? Have you bizim yet? Bu 88-dars. Ki o'xshab turadigan savol shakli ekan bu. Qaytib berib ko'rsangiz. Yine siz bundan da qildingizmi yo'q? Dedi u. Hozirgacha yoki texcha. Okay? Bu yetni texcha deb ammasaqim bo'ladi degandim ku. Have you bizim yet? Qarang. Birinchi jumlani ko'rib boqaylik. Madamdan have you read this book yet? deb so'rasa, yes I have dedi. Yine siz bu kitobni o'qib baqdingizmi yo'q? deb so'rasa, yes I have. Ha, o'qib baqdim dedi. When did you read it? Siz uni qachon o'qigandingiz? I read it last year. Men uni bulta o'qigandim dedi. Oldikisi hozir tutgan zaman, kendisi o'tgan oddiy zaman boshda
kutgan zaman, hozir kutgan zamonda so'rashning sababi shu hozirga qadar shu kitobni o'qishdan iborat, shu ishni putdingizmi, qilib baxtingizmi, qildingizmi deb shu ishning bo'lganligini so'rayotgan bo'lsa, keyinidan demakchi agar o'qigan bo'lsangiz, o'qib bakkan bo'lsangiz, qachon o'qigansiz deb o'tganki ma'lum bir vaqtda yuz bergan ahvolni so'raydi. Qachon o'qigansiz deb. Buni oldingi darsda tushundirgan, mushunchalik bo'lsin tushuntirishim, qolganlarni so'zlab o'tib ketaylik ma'nolarni. Qolganini o'zingiz bir ko'rib chiqing boshdan. Okay? Hamisha bir deb qo'ydigan muhim gap, men ma'ni read deb o'qidim. Lekin demakchi birinchi savolda read deb o'qidim, ikkinchi savolda read deb o'qidim. İkinci sorunun cevabı da read deb o'qidim. Ma'lum birdan read, birdan read deb o'qidingiz, nima bo'lib ketdi desangiz, qarasangizda menga yozay. Ups. Bu so'rini chiqaray qarang. Fe'lning asl shakli read, o'qish, kitob o'qishdagi o'qish. O'tgan zaman shakli read, o'tgan shakli read. Demakchi yozilish o'qishga o'xshash, lekin ahvol qarab read yoki readni ahvol qarab shu muvofiq o'qiymiz. Asli uchili shaklninki yozilishi o'xshash, qarasang spell qilinishi o'xshash. R-E-A-D, lekin asl shakli bo'lib kelsa read deb o'qiydi ekanmiz, o'tgan zaman shakli bo'lib kelsa read deb o'qiydi ekanmiz, o'tgan shakliga qanday read deb o'qiydi ekanmiz. Magibni tushunish, shuning uchun abayqlarni işte tushunsangiz bo'ldi. Men birinchi savol jumlada o'tgan shakli bo'lib kelganligi uchun read deb o'qidim. Men ikkinchi savolda o'tgan oddiy zaman, buni o'tgan oddiy zaman qilayotgan narsa yordamchi fe'l did, demakchi yordamchi fe'l did bo'lib kelsa, fe'l asl shaklda keladi. Shunga read deb asl shaklda o'qidim. Shunda men eng oxirgi jumlada bu bir bayon jumla, ya'ni o'tgan oddiy zamondagi bayon jumla. Demakchi mishadiki mau R-E-A-D degan qandaq fe'lning o'tgan zaman shakli. Shunga read deb o'qidim. Shuni tushunishingizni umid qilaman, shuni deb qo'yay dedim. Jumla san bo'ldi deb qo'yay. Okay, unda ikkinchisidan boshlab bir ma'nosini deb o'tib ketaman, qolganini o'zingiz oldirmay o'tirib bir tahlil qilib boqsangiz bo'ladi. Okay? Have you done your homework yet? Done degan albatta do ning tutgan shakli. Ma tutgan zamonga, hozir tutgan zamon, shunga done deb kelyapti. Nimaga deb qolman? Asl shakli do, o'tgan zaman shakli did, masalan men yerda did deb kelyapti. Tutgan shakli done, okay? Unda have you done your homework yet degan nima? Siz topshiriqingizni ishlab bo'ldingizmi deb so'rayapti. Yes, I have. Ishlab bo'ldim dedi. When did you do it? Qachon ishlagandingiz? I did it half an hour ago. Men uni yarim soatdan oldin ishlab bo'lgandim yoki ishlagandim. Okay? Number 3, has he gone yet? U ketib bo'ldimi dedi. Yes, he has. U ketib bo'ldi. When did he go? Qachon ketdi? Yoki u qachon bordi? He went an hour ago. U bir soatdan oldin bordi dedi. Tushunishlik bor. Tafsilotni tushundirmadimmi? Chunki bakchiqdab kelsak ba'zi odamlar yoqtirmasligi mumkin. Ma'lum tushundim bo'ldi. Da'va menga debchi. Okay, to'rtinchisi. Has she spoken to him yet? She degan u bor. Menga him ayollardagi u. Him degancha he ninki tushum kelish shakli, ya'ni to'ldiruvchilik shakli. Unutqolmaylik, action qatilgan. Ya'ni has she spoken to him yet degandagi spoken degan nima? Speak ning tutgan shakli, tutgan zaman shakli. O'tgan zaman shakli emas. Asl shakli speak, o'tgan zaman shakli spoke, tutgan shakli spoken bo'ladi. Shu hozir tutgan zaman bo'lg'achqa spoken degan shakli kelyapti demoqchi. Bundan so'ng uzun gapning qisqasi, has she spoken to him yet? U uningga gap qildimi yo'q degan gap. Javob yes, she has. Okay. Apsi balasiga yoki ma'lum o'quvchiga degandek bir ahvolni tushunyapsiz-ku. Ayol kishini ko'rsatib turib, u deydi. O'g'loldiki, uningga nishil deb qarang. U uningga gap qildimi yo'q degan gap. Ya'ni apsi balasiga gap qildimi yo'q, o'g'liga gap qildimi yo'q demakchi-ku. Yes, she has. U astaqildi, ya'ni uningga gap qildi deydi. When did she speak to him?
Onun qachon gap qildi? She spoke to him yesterday. Onunğa tünügün gap qildi dedi. Okay? Demakchi yuqoriqilarni tushundingiz. Qag'inni o'zingiz bir jim o'tirib, azroq bir kallaga tursanızlar tushunib ketasiz qag'inni. Xo'sh, shunday bo'lsa tuvanda yana bir jadvalda 3 guruh bor. Fe'llarni berib qarang. Cut nima degan gap bu? Kesish degan gap bu, cut degani. Asl shakli cut, o'tgan zaman shakli mu cut, bitgan shakli mu cut. Put o'xshash. Ya'ni asl shakli put, o'tgan zaman shakli put, bitgan shakli put demakchi. Ma'nosi qo'yish. Bir narsani bir ma'lum bir yerga qo'yish. Read buni tushundingiz ham bo'ldi. Sat deganligi ma'lum bir narsani tangshash degandek ma'nosi bor. Tangshash degandek-chi. Sat. Okay, asl shakli sat, o'tgan zaman shakli sat, bitgan shakli sat. Shut deganligi yepish. Itish, yepishdiki. Shut, okay? Shut. Uch shakli o'xshash. Demakchi, ma so'zlarning materiyallarning uch shakli o'xshash. Albatta, yozilishi o'xshash, o'qilishi o'xshash. Hamda qayerda qaysi shakli kelyaptini hamda o'zingizning kelib payqatishingizga bog'liq, okay? Faqatlar read sal alayidroq. Asl shakli read deb o'qiladi, o'tgan zaman shakli read deb o'qiladi, bitgan shakli read deb o'qiladi. Qolganlar hammasi cut, put, sat deb o'qiladi. Okay? Ma ikkinchi guruhga kelsak, do, ya'ni qilish, etish, qilish qo'ya, do. Asl shakli do, albatta, o'tgan zaman shakli did, bitgan shakli done. Okay? Come, kelish. O'tgan zaman shakli came, bitgan shakli come. Ma bir alayid bir ahvol. Asl shakli bilan bitgan shakli o'xshash ko'rsatadi. Faqat o'tgan zaman shakli o'xshamaydi ekan. Qarang. Give, gave, given. Berish qo'ya, swim, swam, swam. Ma so'zlish qo'ya. Take, took, taken. Take degan elish, ma'lum bir narsani elish uchun. Eat, ate, eaten. Go, went, gone. Rise, rose, risen. See, saw, seen. Speak, spoke, spoken. Mishada muhim bir gapni deb qo'ymasin aldishlar. Albatta sizningki chin yaqindan agishib o'rganib menotganligingizga ishonaman. Garchi biz ko'rishmasakmi, masalan, siz meni ko'rmaysiz, men sizni ko'rmayman. Biz naq maydon o'tmadik bu darsni. Bu darsni to'g'ri yo'llab qo'ygan dars YouTube kanaliga. Demakchi, mavhum işte bir holatda o'tyapman men bu darsni, siz mavhum bir holatda o'rganyapsiz, meni ko'rmay, men sizni ko'rmay demakchi. Mishada bir gapni deb qo'ysam, to'lim muhim bu gap. Cho'qimki lug'atdan birini setib olishingizni tavsiya qilaman mana shu nuqtada. Lug'atdan birisi bo'lmasa, bundan keyingi o'rganishingiz zo'r qiyinchilikqa uchraydi. Chunki men demakchi sizning ko'z oldingizda emas yoki biz naq maydonda o'tmaymiz darsni mendan so'rayolmaysiz davomli. Materiyalning ma'nosi nima yoki ma so'zning ma'nosi nima deb. Bu masalani hal qilishning eng yaxshi usuli nima? Bir lug'at setib olish. Okay? Agar xohlasangiz men tavsiya qilsam bo'ladi. Yaxshi bir lug'atni. Demakchi, agar mana shu videoni ko'rib, tagiga fikr yozib qo'ysangiz, inkas masalan, ma'lum qandoq bir lug'atni setib olishimni tavsiya qilasiz deb so'rasangiz, men deb bersam bo'ladi. Okay? Mana shu videoning tagiga söz qoldirib qo'ysangiz, yoziqcha men javob beraman. Okay? Undan so'ng bu gap shunchalik bo'lsin. Endi biz qanday qilamiz? Yozuvchi mashqlarni ko'ramiz albatta. Written exercises. Ya'ni yozuvchi mashqlar. A qismida nima deydi? Write questions and answers. Yozing savollarni va javoblarni degan gap bu. Qarang. Berilgan misolga asosan he buni biz read deb o'qisak bo'ladimi, read deb o'qisak bo'ladimi? Demakchi, yozilishi o'xshash, o'qilishi o'xshamaydi albatta. Qaysi zamonda kelganiga qarab o'qiymiz bu o'qilishni. Okay, hozir bu so'zni read yoki read deb o'qishdan burun, ya'ni asl shaklda yoki o'tgan zaman shaklda o'qishdan burun buni jumlani bir butun ko'rib chiqaylik. Bir butun ko'rib chiqsa, okay, jumlaning oxirida last week deb turdi. Undan so'ng o'tgan hafta degan gap bu. Cho'qim o'tgan oddiy zamondagi jumla ekan. Undan so'ng qo'rqmaylar, read deb o'qiymiz ma so'zni. Okay? He read this book last week. Bu kitapni oldin hafta o'qigan degan gap bu. Xo'sh, undan so'ng
Muşu cümle berildi. Muşu cümle asasen bir sual cümle bilen bir inkar cümleni düzeytkenmiz. Yani bulutsuz cümle qarana. Sual cümle qanday düzeymiz? Did he read this book last week? Ma cümlede men nemişqa read deb o'qidim. Abi ham read deb o'qidim-ku. Çünkü read deb o'qishimdagi sabab bu o'tgan oddiy zamondagi jumla. Bu yerda cho'qim read deb o'qildi. O'tgan zaman shakli o'qildi. Yoki o'tgan zaman shaklida o'qiymiz. Ma savol jumlasi-chu o'tgan zamonga o'zgarish vazifasini yordamchi did o'z ichiga o'z ustiga olib bo'ldi. Shuna asl shaklda keldi-ku fe'l miyada. Shuning uchun qo'rqmay asl shaklda o'qiymiz. Read. Gapim tushunishli-ku. Did he read this book last week? deb o'qiymiz. Savolning ma'nosi nima? U bu kitobni o'tgan hafta o'qiganmidi degan gap. Demak, shu berilgan bayon jumlaga asosan bir savol tuzdiq. Bu savolni mushta tuzdiq demakchi. Xo'sh, undan so'ng he read this book last week degan bayon jumlaga asosan did he read this book last week deb savol so'rdik. Hamda bir dona inkar jumlasi, yani bulutsuz jumlasi qilamiz. He didn't read this book last week. Yani bulutsuz jumla deganim avvalgi bayon jumlaninki inkar shaklini demakchi. He read this book last week degan bu kitobni oldingi hafta o'qidi degan gap. Buning inkar shakli nima bo'ldi? Bu kitobni oldingi hafta o'qimadi degan gap qo'y. Undan u gapni nima deydi? Bilasiz siz. He didn't read this book last week. Okay? Xo'sh, nas qolganlarni ishlayolamiz, albatta ishlayolasiz. Shu berilgan ma'noga misolni tushungan bo'lsangizlar, cho'qim ishlayolasiz qolgan. Men birinchisini ishlab turmay qarang. The sun set at 7:20. Abim set nimani tangshash deb tushundim, albatta quyoshga ishlatganda o'ldirish deb olamiz. Okay? Har xil ma'nosi bor. Bir so'zning bir ma'nosi yo'q. Fe'llar bo'lib ko'p xil ma'nolarga ega. Me'yada the sun quyosh deb ishlatishga o'ldadi yoki o'ldag'anti deb asaq to'g'ri bo'ldi demakchi-ku. Lekin sat deganda yana tangshash degan ma'nosi, soatni tangshash uchun. Okay, undan so'ng the sun set at 7:20. 7:20 degani 7:20 o'tgan degan gap. Vaqtda Dasa quyosh 7:20 o'ltadi degan gapkanda, okay, undan so'ng buning savolini nima deb tuzaymiz? Did the sun set at 7:20 deb tuzaymiz. Bayon jumla asta berilgandan keyin savol jumla asta tuzaymiz-ku, ya'ni quyosh 7:20 o'ltadi degan bayon jumlaga asosan savol jumlasi faqat desa, quyosh 7:20 o'ltadimi deb so'raymiz-ku. Did the sun set at 7:20? Okay? Savol misal tuzildi. Hamda negative, ya'ni bo'lishsiz jumla qanday tuzildi? Albatta, ma berilgan jumla bo'lishli jumla. Demakchi, quyosh 7:20 o'ltadi degan gapni bo'lishsiz qilish uchun qanday deymiz? Quyosh 7:20 o'ltamidi deymiz-ku. The sun didn't set at 7:20 desak bo'ladi. Okay? Xo'sh, undan so'ng set degan fe'lni bilasiz. Asl shaklimi, set o'tgan zaman shaklimi, set o'tgan shaklimi, set yezilishimi o'xshash, o'qilishimi o'xshash. Okay? Mana bunga diqqat qilishingizni umid qilaman. Xo'sh, undan so'ng number 2, 3, 4, 5, 6 lan ishlayolamiz. Albatta ishlayolasiz. Men ishini, sizning o'zingizga ishini mashq qilib qoldim. Answer these questions. Buni savollarga javob bera oladigan gap bu. Example deydi. Did you read this book last week? Siz bu kitobni oldin qattiq o'qiganmidingiz? Javob: Yes, I read this book last week. Nimishqa did you read deb o'qidim. Men I read deb o'qidim. Did you read deganda asl shaklda kelayotgan read deb o'qidim. I read this book last week degan majmunda, ya'ni javob jumlada o'tgan zaman shaklda kelayotgan read deb o'qidim. Ma'ni bilang, okay? Ya'ni did you read this book last week? Yes. Albatta qisqartib desak, yes, I did desak ham bo'ladi. Hamda to'liq davlatdi. Yes, I read this book last week. Ma bir misol. Yana bir misol. What about penny? Penny jo deydi. Abam penny degan so'zni bizning fonistirlarning eng kichik birligi, yana punchandiki. Pung degandek asta ma'noda tushungandik. Birinchi harf kichik yozilganda
Ma Pennyjo. Ayollarning ismi qartilgan Pennyjimi? Okay? Demakchi, Pungchan deb tushunib qolmayman. What about Penny? Pennyjo dedi. Qizlarning ismi, ya. She hasn't read this book yet. U bu kitobni texi o'qimadi dedi. Hozirgi kutgan zamonda elvatdi bu jumlani. Keltiryapti yoki. Demakchi, oldingi jumla o'tgan oddiy zamondagi savol va javob, keyindagi savol bilan javobchi hozirgi kutgan zamon, ha? Tushundingiz nima shunday bo'lganligini. Oldingi savol bilan javobda siz bu kitobni oldin qatda o'qiganmidingiz desa, ha, oldin qatda o'qigandim deb o'tgan zamonda, o'tgan oddiy zamonda ifodalagan bo'lsa, keyinidan Pennyjo degan savolga yo'q, u texi o'qimadi deb hozirgi nisbatan bu ishning bo'lmaganligini, ya'ni hozirgi kutgan zamon bilan ifodalayapti. Faqat bu yerda nima bo'lishsiz jumla bilan ifodalayapti. Hozir kutgan zamonni bo'lishsiz jumla bilan. Okay? She hasn't read this book yet. Tushundingiz cho'qim, men bilaman. Okay, shu kitobni 5-ingizni ishlayapsiz. Qo'shnilar tuandagi oltin ishlayolasiz, albatta ishlayolasiz. Men birini ishlab turman, albatta ikkinchidan oltinchi o'zingiz ishlaysiz. Okay? Number 1. Did you do your homework last night? Siz topshirig'ingizni oqshom ishlaganmidingiz degan gap bu. Javob: Yes, I did my homework last night. Men oqshom topshirig'imni ishlagandim. What about Tom? Tomcho dedi. Javob: He hasn't done his homework yet. U o'zining topshirig'ini texi ishlamadi deb hozirgi kutgan zamonda, ya'ni hozirga qadar bu ishni puttamidi texi deb bundoq ifodalayapmiz. Qolgan ishlayolasiz albatta. Unda bo'lsa davomli oldiga qarab menishingizni umid qilmay albatta. Bugungi darsimiz mushakli bo'lsin. Hargiz bo'sh qolmagansiz. Mushagichi agishib kelalagandiki, sizni yomonkansiz, bundan keyin yana davomli agishib keta olasiz. Okay? Mushak kelalagandiki. Undan so'ng ko'p rahmat. Biz atki darsda ko'rishaylik yoki keyingi darsda ko'rishaylik. Thank you very much. I will see you next time. Bye bye.